Xitoyda koronavirus degan kasallik aniqlandi. U odamdan odamga bevosita yaqin muloqot asosida o'tardi. Odamlar o'yla boshladi. Sanda koronavirus bor, o'lma. Xitoyga kirib chiqish butkul yopildi. Hamma chegaralar yopilgan, odamlar vahimada edi. Yaxshiyamki, bu kasallik hali Toshkentda yo'q edi. Koronavirus Toshkentda ham aniqlandi. Va odamlar xuddi hozir o'layotgandagi vahima qila boshlashdi. Oh, yo'q, kasallik. Koronavirus, hech narsamas. Oh, yo'q, sizda koronavirus, karantinga yotasiz. Oh, xudoyim. Panika qilmanglar, karantin qilamiz. Jonim, men seni yaxshi ko'raman. Lekin to'yimiz bo'lmaydi, chunki hamma yoqda karantin. Nima? Va karantin e'lon qilinib, butun Toshkent muzlab qoldi. Oh, yo'q. Lekin koronavirus issiq ob-havoga bardosh berolmas ekan. Shuning uchun 2-3 haftadan keyin havo isib ketgach, koronavirus o'z ortiga chekinadi va hamma yana shod-xurram yashaydi. 40 yil qirg'in kelsa ham faqat ajal yetgan o'ladi. Kimda maska bor?